Tadbir Buxoro davlat universitetining psixologiya yo'nalishi amaliyotchi talabalari hamkorligida tashkil qilindi. Unda litseyning birinchi bosqich o'quvchilari 4 shart asosida o'zaro bellashdilar. Tanishtiruv shartida har bir guruh a'zolari o'ziga xos sahna ko'rinishlari orqali iqtidorlarini ko'rsatishdi. Inson ruhiyatining shakllanish va uning muhim jihatlari xususida, shuningdek, psixologiya fani bo'yicha o'tkazilgan savol-javob sharti barchaning fanga bo'lgan qiziqishini yanada oshirdi va bellashuvchi jamoalar a'zolari o'z bilimlarini namoyish etishdi. Mana shu litseyimizning o'quvchilar o'rtasida shaxslar aro munosabatlarni o'rnatish, atrofdagilarga, do'stlarga bo'lgan munosabatlarni, do'stona munosabatlarni shakllantirish maqsadida bugungi tadbirimizni uyushtirdik. Bugungi kunning dolzarb muammolari va ularga yoshlarning munosabati aks etgan sahna ko'rinishi sharti barchaning diqqat e'tiborida bo'ldi. Jumladan, bunda o'quvchilar odam savdosi va uning oqibatlari, ogohlik mavzuidagi hamda ta'limdagi psixologik munosabatlar xususida o'z qarashlarini sahna ko'rinishlari orqali namoyish etishdi. Bellashuv sardorlarning mantiqiy bilimlarini sinovdan o'tkazish sharti orqali yanada qiziqarli kechdi. Shartga ko'ra, hakamlar hay'ati tomonidan psixologiya fani bo'yicha tuzilgan boshqotirmalarga belgilangan vaqtda tezkorlik bilan yechim topish zarur edi. Ana shunday qizg'in tarzda kechgan tadbir so'ngida g'olib jamoa e'lon qilindi va ishtirokchilar litsey ma'muriyati tomonidan taqdirlanishdi. O'tkazilgan mazkur tadbir o'quvchilarning yana bir bor fan bo'yicha bilimlarini mustahkamlashga hissa qo'shdi.